Unaqasi bo'lmagan, poytaxtani olsangiz, lagalarini qo'shib beraman deyishyapti. 30 kubadan ko'proq pol taxtamiz sotilyapti, rosa arzon narxda. Qaranglar, man sizlarga tushuntiraman. Mana, bo'yi 2, eni 10, uzunligi 4 metr, 398 96. Mana shuni kubasini olganga deyapti, lagalarini qo'shib beraman aka deyapti. Bunaqa imkoniyat hech qayerda yo'q. Lekin taxta bazaga telefon qilib so'rasak, 30 mingdan 35 minggacha ekan. Biz 25 ming qildik bir donasini, a? Keyin ko'proq olganga yana tushib beraman deyishyapti. Bu ikkinchi etajda zag bo'lmagan, po'panay baylamagan, rosa ham ko'p. Mana, объем ini qaranglar, bitta, ikkita, uchta xonada ham bor. Undan tashqari mana pollar состояние siga lekin gap yo'q. Eng qiziq joyi, hurmatli obunachilar, lagalarni qo'shib beraman deyapti. Laga ham palon. Sizlar har doim yaxshi narsa chiqarishga harakat qilaman, lekin успеть qilinglar, bunaqa imkoniyat rosa ham kam bo'ladi. Bunaqa narsalar faqat 24 soat reklama kanalida bo'ladi. Obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin. Pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib olishlari mumkin. Успеть qilib qolinglar. Manzilimiz Rishton istirohat bog'ini oldidagi Baxt to'yxonani ikkinchi qavatida.